Assalomu alaykum, Gold Knigir kuzatib boruvchilari. Xudo xolasa yana bir mamnun xonadonni fasadini xuddi shunaqangi plitga tosh qilib berganmiz. Ko'rishingiz mumkin. So'killariga esa shushaviy mokridan qilib berganmiz. Fasadiga lazer mramordan. Bu qanaqa ustanovka bo'ladi deydigan akalarimizga mana ichkari ustanovka jarayoni ketyapti. Mana xuddi shunaqangi regalar ustanovka bo'ladi. So'killari endi qatiydi. Ko'rishingiz mumkin, xuddi shunaqangi sho'rlarni oldini oladi bu. Mana hech qanaqa sho'r o'tmaydi. Hamda bu mo'shi hisoblanadi. Bemalol yuvib ishlatsa ham bo'laveradi. Orasiga so'kili bilan fasad orasiga tuniki qo'yilib ketilinadi. Va tashqarida endi qo'yiladi, mana tunikiga joy qoldirib ketgan. Xuddi shunaqangi tuniki qo'yiladi. Bu xonadon polniy hamma yog'i plitga tosh bo'ladi. Общий объем 190 kvadrat. Kimda kim qiziqsa bemalol murojaat qilinglar. Xuddi shunaqangi sifatli mahsulotlar albatta Gold Knigirda hamda ishlab chiqarishni o'rgatib qo'yamiz buni.